Hurmatli talabalar, navbatdagi ma'ruzamiz geodeziya asoslari fanidan. Ushbu ma'ruza bo'yicha barcha savollarni quyidagi elektron manzilimga yuboring. Bugungi ma'ruzamiz 4-chi ma'ruza davlat geodezik tarmoqlari geodezik ishlarini tashkil qilish. Ushbu ma'ruza 4 darajadan iborat. Birinchisi planli geodezik tarmoqlar, ikkinchi balandlik geodezik tarmoqlar, uchinchi geodezik ishlarini tashkil qilish. Ushbu ma'ruza bo'yicha foydalanish uchun kerak bo'lgan adabiyotlar. Birinchi ko'priklar va tunnellar kafedrasida tayyorlangan geodeziya asoslari fanidan o'quv uslubiy majmua 2017. Ikkinchisi muhandislik geodeziyasi darsligi kitobi avtor Do'smuhammedov. Toshkent 1998. Darsimizni asosiy qismiga o'tamiz, ya'ni davlat geodezik tarmoqlari. Planli va balandlik koordinatalar ma'lum va turli masofalarda yerga mustahkam o'rnatilgan tayanch punktlari tarmog'i davlat geodezik tarmoqlari deb ataladi. Tarmoqlar va ulardagi punktlar geodeziya va kartografiya bosh boshqarmasi tuzgan loyihaga binoan o'rnatiladi. Geodezik tarmoqlar planli va balandlik tarmoqlariga bo'linadi. Birinchi reja bo'yicha planli geodezik tarmoqlar. Planli tarmoqlar astronomik va geodezik usullar bilan aniqlanadi va o'rnatiladi. Astronomik usulda har qaysi tayanch punkt o'rning geografik koordinatasi mustaqil ravishda astronomik kuzatish orqali aniqlanadi. Geodezik usulda bir necha bosh tayanch nuqta koordinatalari astronomik yo'l bilan aniqlansa ham, qolgan hamma nuqtalarining koordinatalari matematik formulalar yordamida hisoblab topiladi. Geodezik usul bir necha turga bo'linadi. Birinchisi triangulyatsiya, ikkinchi trilateratsiya va uchinchi poligonometriya. Turli ko'rinishdagi kestirma, diagonal va to'rtburchakli va geometrik to'r tarmoq kabi usullarning biri yoki bir nechasi qo'llaniladi. Triangulyatsiya bu joydagi uchburchaklar sistemasining qatori bo'lib, burchak uchlari tayanch punktlar bo'ladi. Punktlar shunday o'rnatiladiki, har nuqtadan kamida 3 qo'shni nuqta ko'rinadi va uchburchaklik tomonlarining uzunliklari bir-biridan katta farq qilmaydi. Tekis joyda uzunligi plan masshtabida 5 cm'dan kichik bo'lmagan AB deb nomlangan chiziq olinib va invar tros sim bilan 1:1 milliontalik aniqlikda o'lchanadi. Bu chiziq bazis deyiladi. Qator oxirida ham KZ deb nomlangan bazis olib o'lchanadi. Keyin bazis kichik diagonal qilib shakldagi kabi romb yasaladi. Katta diagonal SD deb nomlangan triangulyatsiyaning chiqish tomoni deyiladi. Romb uchlari va tomonlari bazis tarmog'i deyiladi. Rasmda ko'rsatilgan burchaklar aniq o'lchanadi A, S, B va D punktlarining koordinatalari va chiqish tomoni azimuti astronomik kuzatish bilan aniqlanadi. Bu Laplace punkti deyiladi. Keyin bazis uzunligi va o'lchangan burchaklar yordamida uchburchaklar tomonlarining uzunligi va yo'nalish hamda punktlar koordinatalari matematika qoidalari asosida hisoblanadi. Triangulyatsiya tayanch punktlarini barpo qilish ilmiy qoidalarga asoslangan holda tashkil qilingan va o'rnatilgan. Davlat triangulyatsiya tarmoqlari 4 ta klassga bo'linib, 1-chi, 2-chi va 4-chi klass deb nomlanadi. 1-chi klass triangulyatsiya qatorlari meridian va parallellar yo'nalishi bo'yicha o'tkaziladi. Hozirgi texnik yutuqlari tatbiq qilinganda triangulyatsiya tarmog'ida alohida bazis o'lchami uning chiqish tomoni uzunligini 1:400 mingtalik aniqlikda o'lchashga imkon beruvchi radio yoki yorug'lik dannamerlari bilan o'lchash mumkin.
Triangulyatsiya tarmog'i injenerlik inshootlari quriladigan joyda barpo qilinganda tunnel, ko'prik kabi qurilishlarda bazis uzunligini shkalali po'lat yoki invar sim bilan o'lchash ham mumkin. Trilaterasiya. Bu usul triangulyatsiyadagi bazis va burchaklarni o'lchash va hisoblash ishlari ancha murakkab bo'lganidan keyingi vaqtda yorug'lik va radio dalnomerlari kashf etilgandan keyin triangulyatsiya o'rnida trilaterasiya qo'llanilmoqda. Agar uchburchakliklar qatoridagi hamma uchburchaklikning yolg'iz tomonlar uzunligi o'lchanib, burchak va koordinatalari tematik yo'l bilan hisoblab topilsa, bu uchburchakliklar qator trilaterasiya deyiladi. Bunda tomonlar uzunligi radio yoki yorug'lik dalnomerlari yordamida o'lchanadi. Keyin tomon uzunliklari asosida maxsus geodezik matematik hisob-kitobli formula yordamida, masalan, Durnev hisob-kitob qilib topgan formula burchaklari qiymati aniqlanishi mumkin. Keyingi usul bu poligonometriya. Poligonometriya yopiq yoki ochiq ko'p burchakli poligon bo'lib, hamma burchak uchlaridagi yurish bo'yicha chap yoki o'ng burchaklar va tomonlar uzunligi o'lchanadi. Agar M, A va B, N deb nomlangan nuqtalarning koordinatalari hamda M, A va B, N deb nomlangan chiziqlarning azimutlari ma'lum bo'lsa, hamma nuqtalarning koordinatalarini aniqlash mumkin. Joyda bir necha poligonometrik yo'llar birlashtirilsa, poligonometriya tarmog'i hosil bo'ladi. Poligonometriya yo'llarining kesishgan nuqtasi tugun nuqta deyiladi. Agar joy sharoiti triangulyatsiya tarmog'i yasashga imkon bersa, bunday joyda poligonometrik tarmoq o'rnatiladi. Umuman poligonometriya yo'lida tomonlar orasidagi burchak mumkin qadar 180 gradusga yaqin bo'lishi kerak. Triangulyatsiyadagi kabi poligonometriya ham 4 ta klassga bo'linadi. Bu yerda ham umumdan bo'lakka o'tish qoidasiga ko'ra quyi klass tarmoqlari yuqori klass tarmoqlariga asoslanadi. Poligonometrik tarmoqlarning quyi klassining aniqligi kam bo'lib, tasvir qilish uchun yaroqli bo'lsa, ular teodolit yurish nuqtalari deyiladi. Teodolit yo'lida chiziqlar ixtiyoriy burchak bilan burilishi mumkin. Poligonometriya tomonlarining uzunligi turli dalnomerlar bilan, masalan, radio, yorug'lik, optikaviy dalnomerlar bilan yoki invar po'lat sim lentalar yordamida o'lchanishi mumkin. Ba'zan boshqa o'lchangan kattalik orqali hisoblab topilishi ham mumkin. Unga boshqa geodezik metod va usullar kiradi. Triangulyatsiyada uchburchaklik uchlari, poligonometriyada poligon uchlari tasvir ishlariga tayanch bo'lganidan joyda mustahkam va doimiy qilib o'rnatiladi. Ya'ni yerning muzlamaydigan joygacha o'yib beton va g'ishtdan sun'iy qurilma ishlanadi va markaz deyiladi. Markazni belgilash va uzoqdan ko'rish uchun uning ustiga turli ko'rinishdagi va balandlikdagi belgi, ya'ni piramida yoki signal o'rnatiladi. Ikkinchi reja bu balandlik yoki nivellash tarmoqlari. Geodezik tayanch punktlarining tarixiy o'rinlari bilan birga balandliklari ham nivellash yo'li bilan aniqlanadi. Nuqtalar balandligini bir sistemada umumdan bo'lakka o'tish qoidasi bo'yicha olib borish uchun davlat nivellash tarmoqlari barpo qilinadi. Instruksiyaga ko'ra nivellash aniqligiga qarab 4 ta klassga bo'linadi va 1-chi, 2-chi, 3-chi raqamlari bilan belgilanadi.
Har qaysi klassning o'z aniqligi va nivirillash qoidasi bo'lib, 1-klass yuqori, 4-klass esa quyi hisoblanadi. Bu nivirillash orqali mamlakatda nivirillash tarmog'i yaratiladi. Tarmoqlar nivirillash yo'li orqali hosil bo'ladi. Ma'lum yo'nalish bo'yicha ketma-ket nivirillab, nisbiy balandliklarni aniqlash orqali bosh va oxirgi nuqtalar o'rtasidagi balandlikni aniqlashdagi yo'li nivirillash yo'li deb ataladi. Bir necha yo'nalishdagi nivirillash yo'llarining o'zaro kesishib o'tishi orqali nivirillash tarmog'i yaratiladi. Nivirillash tarmog'i asosan 1 va 2 klass nivirillash bilan o'tkaziladi. 3 va 4 klass nivirillash asosan topografik tasvirlovlarni balandlik bo'yicha ta'minlash va turli injenerlik masalalarini hal qilishda qo'llaniladi. Hamma klass nivirillashda punktlar tarixiy tasvirlardagi kabi yerga yoki devor sokliga mustahkam o'rnatiladi. Bu nuqtalar reper va marka deyiladi. Absolyut balandligi atmetkasi ma'lum bo'lgan va yerga turli ko'rinishda mustahkam o'rnatilgan qo'zg'almas nuqta reper deyiladi. Absolyut atmetkasi ma'lum bo'lib, katta bino sokliga o'rnatilgan teshikli yasalma marka deb ataladi. 1-klass nivirillash eng aniq nivirillash bo'lib, asosan mamlakatimizdagi dengiz va okeanlarini tutashtiruvchi yo'nalish bo'yicha olib boriladi. Bunda dengiz suvlarining yuzasi o'zaro bog'lanadi. 1-klass nivirillash quyi klass nivirillashlarga asos bo'lishi bilan birga turli ilmiy problemalarni yechishda, masalan, yerning ustki davatida sodir bo'ladigan geologik o'zgarishlarni aniqlashda qo'llaniladi. 1 km yo'lni nivirillashda qilinadigan xato, ya'ni o'rtacha kvadratik tasodifiy xato plus-minus 0.5 mm'dan, sistematik xato esa plus-minus 0.100 mm'dan oshmasligi kerak. 2-klass nivirillash 1-klass punktlariga tayanib olib boriladi, ya'ni nivirillash 1-klassining 1 punktidan boshlanib, 2 punktida tugallanadi. Bular perimetr 500-600 km'li yopiq poligon hosil qilishi kerak. 2-klass nivirillashda 1 km'dagi xato plus-minus 5 ildiz ostida L mm bo'lishi lozim. Bu yerda L yurish uzunligi qiymati. 2-klass nivirillash ko'pincha tosh yo'l, temir yo'l, avtomobil yo'llari va daryo bo'ylab olib boriladi. 3-klass nivirillash 2-klass poligon ichida o'tkaziladi. Bunda nivirillash yo'lidagi xato plus-minus 10 ildiz ostida L bo'lishi kerak. 4-klass nivirillash 3-klass tarmoqlarini to'lg'azuvchi bo'lib, yuqori klass punktlariga tayanadi. Nivirillash xatosi plus-minus 20 ildiz ostida L bo'lishi kerak. Geodezik tarmoqlarni zichlash, ya'ni bunda asosiy geodezik tarmoqlarning punktlari yirik masshtabli syomkalarga tayanch nuqta bo'lib xizmat qiladi. Lekin bu tayanch nuqtalar bir-biridan kamida 6-7 km masofada bo'lganligi uchun syomka ishlarini to'la ta'min etolmaydi. Shunga ko'ra topografik syomka ishlarini tayanch punktlar bilan mukammal ta'minlash maqsadida asosiy tayanch punktlar orasida bir-biridan uzoq bo'lmagan qo'shimcha punktlar o'rnatiladi. Bu ish geodezik tarmoqlarni zichlash, ya'ni ko'paytirish deyiladi. Instruksiyaga ko'ra punktlar quyidagi zichlikda joylashadi. 1. Agar 1-10 mintalidan 1-25 mintalik masshtabda syomkalarda 50-60 km joyda triangulyatsiyaning bir punkti va bir reperi markasi bo'lishi kerak. 2. Masshtab 1 5 mintali bo'lgan syomkalarda 20-30 km joyda bir triangulyatsiya punkti va bir reper marka bo'lishi kerak. 3. 1 2 mintalik masshtabli va undan yirik bo'lgan syomkalarda 5-10 km joyda bir triangulyatsiya punkti va bir reper marka bo'lishi kerak.
Triangulyatsiya, trilaterasiya, poligonometriya tarmoqlarining hamma punktlari joyda qo'yilgan yerga doimiy qilib mustahkam o'rnatilishi kerak. Bu punktlar markaz deyiladi. Markazning qanday o'rnatilishi yerning tuzilishiga, muzlash chuqurligiga hamda geologik tarkibiga bog'liq. Nivirillash yo'li bilan aniqlangan nuqta va atmetkalar ham har 5-7 kilometrda maxsus belgilar bilan mahkamlanadi. Bu belgilar 3 ko'rinishda bo'ladi. Birinchi devoriy marka va reper deyilib, bular cho'yandan ishlanib, katta bino devor sokliga o'rnatiladi. Bu video rolikda ham ko'rinib turibdi. Chizmada ham bor. Ikkinchi yer tuproq reperlari deyilib, bular g'isht betondan ishlanib, yerga vertikal qilib o'rnatiladi. Uchinchi qoya tosh reperlar bo'lib, bular tog'li joylarda tosh orasida o'rnatiladi. Planli va balandlik geodezik nuqtalar joylarda topasyonka instruksiyasiga asosan avval o'rnatiladi, so'ngra koordinatalari ham planda ham, profilda ham aniqlanadi. O'zbekiston Respublikasida planli va balandlik geodezik tarmoqlar SK42, ya'ni 1942 yilda G sistema koordinatiga asosan o'lchanadi. Bu SK42 1946 yilda sobiq SSSR davlatida qabul qilingan aprel oyidan boshlab va hozirgacha o'z kuchiga ega. Va ikkinchisi balandlik geodezik tarmoqlar bunga Boltiq dengizi balandligi sistemasiga asosan bajariladi. Bu 1977 yildan boshlab kuchga kirgan. Bu ham sobiq SSSR davlatidan boshlab. O'zbekiston davlatida ushbu ikkita ham planda ham balandlikdagi geodezik tarmoqlar o'z kuchini saqlab qolgan, ya'ni SK42 hamda Boltiq dengizi balandlik tarmoqlari. Shunga asoslanib O'zbekiston davlatida barcha topasyonkalar va boshqa topogeodezik ishlar bajariladi. Mana bu tasvirda ham ko'rib turibsiz, ya'ni birinchi planli geodezik tarmoqlarini boshlanish nuqtasi bu Sankt-Peterburg shahrida joylashgan, ya'ni Pulkova aeroportining yonidagi Pulkova observatoriyasini markaziy zali nuqtasi. Mana shu joydan planli geodezik tarmoqlarini nul nuqtasi boshlangan o'lchanishi. Ikkinchisi Boltiq dengizi sathi deb ataladi. U ham Sankt-Peterburgdagi Kronstadt portida joylashgan. Bu futshtok, shu Kronstadtdagi Boltiq dengizini sathi dengiz bo'yiga o'rnatilgan futshtok misdan yasalgan reka, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Shuda har kuni, har davrda o'lchanib, u ro'yxatga olib boriladi va boshqa o'lchash natijalari bilan taqqoslanadi. Uchinchi rejamiz bu geodezik ishlarini tashkil qilish. Har qanday geodezik ishlarini tashkil qilish, albatta bu topasyonkada ham yoki bo'lmasam barcha qidiruv topogeodezik ishlarida yoki loyiha ishlarida yoki qurilish ishlarida yoki bo'lmasam eksploatatsiya ishlarida asosan 3ta jarayonni o'z ichiga oladi. Ya'ni geodezik ishlarini tashkil qilish instruksiyaga asosan har bir bajariladigan topogeodezik ishlar asosan 3ta kompleks jarayonlarga bo'linadi. Bulardan birinchisi tayyorlov, ikkinchisi dala ishlari, uchinchisi kamera. Birinchisi tayyorlov, bu barcha boshlang'ich materiallar o'rganiladi. Ikkinchi dala janib natijalar olinadi. Uchinchisi kameral ishlar, bularga hisoblash va kartografik materiallarni chiqarishni o'z ichiga oladi.